Qayerdaman men? Ye, qayerga tushib qoldim? Men qayerdaman? Qayerga kelib qoldim o'zi men? Assalomu alaykum, Minecraftlar. Sizlar bilan Sad Night. Va men bugun o'zi nima qilmoqchi edim? Bugun bilmadim nima qilaman, lekin men tasodifan shu yerga tushib qoldim. Menimcha, men ko'pchilik aytadi, sen zombilarni yaxshi o'ldirasan deb, bitta joyda juda ham ko'p zombi bor ekan. Shuni o'ldirib berish uchun kelganda naq 50 ta zombi ya. 50 ta. Ha, mayli, telefon ozgina qotadi, lekin menga bo'laveradi. Xo'sh, 50 ta zombidan nima desak bo'ladi? Bizga mana sandiqdagi narsalar kerak bo'ladi. Hammasini olamiz. Xo'sh, броня larimiz sehrlangan ekan, Unbreaking va Mendingga qilichimiz va ikkita stack olma sehrlangan qilichlar. Ender Pearl ham bor ekan u. Endi chiqib ko'ramiz. Zombilardan 50 ta zombi, o ana, mana bu zombini qaranglar. Osmonni qaranglar, qanday chiroyli. To'g'risini aytsam, bu osmon bunday bo'lishiga menda bir mod bor. U FPSni uncha pastlatmaydi. U meni Telegram kanalimdan topasizlar. Telegram kanal ссылка si описание da bo'ladi. Xullas, bu zombilar ko'rib turganingizdek 50 ta, naqd 50 ta zombi o'zim sanaganman. Ulardan 40 tasi temir броня li, sehrlanmagan qilich va qalqon bilan. Qolgan 5 talari esa 5 tasi nazaratli qalqon, qilich, yana 5 tasi olmosli ko'rib turganingizdek. Endi ochiq joyda ko'rib turibsizlar. Ko'p zombilar, ancha ozgina qotishlar bo'lyapti. Mana bu yerda ham buzaylikchi, qani biz oldimizdagilar ham qolgani ham. Xo'sh, kelishyapti. Ko'zlaringga g'ilay tushkunlar. Nima u bular hammasi? Ko'zi qonga to'lganmi nima bola Sednayt akam bilan urushaman deb. Ey, mani yengish senlarga emas. Bemalol, ukalarim, bemalol. Kelsang yirtaman hammangni. Faqat ko'pligidan ozgina telefon qotayapti. Shu yerdan ura olamanmikan? Yo'q, urolmayapman. Ozgina zombini kamaytirib olib, keyin ichiga tushish kerak bo'lmasa telefon qotib zeriktiradi. Ha, mana bu yerda bir blok pastroq bor joy bor ekan. Shu yerga tushib ozginasini qirib yuboramiz. Keyin shuni tushamiz tag'in. Shunaqangi fotorat bazm bo'ladi. Shayton bazmdan battar bo'ladi, hozir ko'rasizlar. Ha, qani, urmayaptimi? Ur, ana endi urish boshladi. Ayt, zombi bu yoqda-yu, nimaga u yoqda yuribsan? Ur dedim. Qilichimizda Knockback 2 sehri bor ekan, urganda uchirib yuboryapti. Nima deylik endi? Bo'laveradi bizga. Axir biz Sednaytmiz. Bez qilich, qilichda bez sehr yurolmaymiz. Shunchaki ular 50 ta, men bo'lsa bitta sehrlangan narsalar ishlatmasam menda uyat bo'lsa kerak. Sakrab urib kerakcha, bo'lmadi. Bo'lyapti ozgina, lekin oddiy urgan ham yaxshiroq shekilli. Mayli, mana bu oynani sindirib yuborsakchi, osonroq bo'lib qolarmikin? Ha, oson bo'lib qolar ekanda, ha. Bo'lmasam ozgina sekin sakrab yoki jo'nab urib qo'yaveramiz. Urib bo'lmayapti, sakraganda, ey. Nimaga, ey? Mayli, sekin-sekin urib ko'ramiz bo'lmasa. Uraveramiz, balki o'lib qolar. Hali birontasi o'ldimi ulardan, yo'qmi? Menimcha o'ldi, yo'q. Qani? Ha, pastdan uraveraylik. Tas, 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 tas. Hali nima Elmurod Shomil mayda Elmurod Haqnazarov aytgandek, dirs dirs tirs tirs qilamiz hozir, ko'rasizlar. Ancha o'zi kamayib qoldi shekilli ham, ha. Mana yerda yana ozgina tekta zombilarni o'ldirsak, keyin ichiga tushib olib, ichida nima qilamiz. Olg'a O'zbekiston. Qani? Shu yerda ozgina ana yana o nazaratni ham ketdi-yu. Yo'q, 5 tasi turibdi. Olmay yo'q olaylik, endi ichiga tushamiz. Mana bu oynani sindirib olib, singan ekan o'zi. Yo, sindirib yuboramiz ekan, sindirib ichkariga Ender Pearl otamiz. Ketdi. Ana endi qilichni olib zombilarda fotorat bazm boshlanadi. Qoch, onangni o'ngirlar. O'tirib olganmanmi men? Nima balo? Tars. Ma senga, ma senga. Ha. Ma senga, o senga. Ke. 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 Mana ular ham senga. Mana, mana, mana. O. O'yin mana броня lar pastayotganiga o'yin qotayapti. Men u qotmaydi deb o'ylagandim umuman. O, bitta netherite ketdi, bitta netherite ketdi. Qolgani, qolgani, ha. Yana bitta ketdi. Ha, uramiz, uramiz. Давай ur endi. Na senga, hammasi senga. O. Ha. Haq qotmaydi. Ha, mayli endi qotsa hech balo qilmaydi. Ur, ur. Ur. Ozgina zombi qoldi o'zi, ur. Ur dedim. Ur, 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 ur. Qoch. Qoch, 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 qoch. Yarimta jon. Bitta jon. Olmani, olmani, olmani. At, at. Bo'lmadi. Hozir ikkinchi urinish ketdi, ketdi. Bitta olmani yeb olamiz. Ketdik. Let's. O, ozgina zombi qolgan ekan o'zi. Olma yeyishga ulgurmadim-da. Qani. Endi pearl otaylik. Sekin ana shu yerga pastroqqa otdik, qilichni olib. Ke, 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 ke. Ha, kellaring. Yirtaman. Hammangni yirtaman. Hali qo'limga tushasiz-ku, bittangiz ham qolmaysiz, deydi hali Gargamel. Ha, qana urdi? Qanaqa qilib urdi buni? Ha, mayli, o'zi yana bir marta uramiz. Shu bilan o'zi ozgina zombi qoldi-ku. Bu safar sakrab ender pearl ishlatib o'tirmaysiz. Sakramay bosaman. Sakrab bosaman mana shu yerdan o'zim. Ha, yana bitta. Yana bitta, yana bitta. Men sehrlangan qilich topib olay endi hozir. Ya ender pearl otaman ekan, bo'lmaydi. Ha. Ana. Qilichni oldik. Tepaga qara. Ur, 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 ur. Ichida qolib ketdim zombilarning ichida. Qoch. Qoch. Ay, yana, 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 yana. Yana, yana olmani yeb olaylik, olmani. Olmadan olinglar, olmadan. Ur mana ularni, ur, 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 ur. Ha, ma senga. Ha, senga. Mana u ham senga. Qoch, qoch, qoch. Ikkita netherite qolibdi. Bitta qoldi, bitta. Ayt. Ana o'ldi. Senga balo bormi? Ana bitta qolib ketibdi. Oxirgi 50-zombi. Qani 3 2 1. Ke. Ke. Ke, men seni oldinga bormayman, o'zing kelasan. Ha. O'ldi bu ham, o'ldi. Mana bu yerda endi bizga kerakli narsalar nima bo'ladi? Biz temirlarimizni o'rniga netherite броня lar olamiz. Bu bizning nima desa bo'ladi? Bizga sovg'a bo'ladi netherite броня lar. Oh, mana kiyib olamiz bitta. Chest plate netherite. Buni ham kiyib olamiz. Qalqon tashlab, oh, mana leggings, buni ham tashlab yuboramiz endi. Boots tashlab olsak, o'rniga netherite boots keladi. Buni ham kiyib olamiz. Va bo'ldi. Biz yana o'z sovg'alarimizni oldik. Ko'rib turganingizdek 50 ta zombiga bitta qarshi Sad Knight va ko'rib turganingizdek o'zi Sad Knight yutdi. Endi nima ham deymiz? Sad Knight biz Sad Knight, Sad Knight never die deb qo'ygan bo'lardim, lekin men bu yerda bunday deyishga haqqim yo'q. Men Technoblade emasman, ko'rib turganingizdek. Lekin Technoblade never die degim kelyapti shu yerda. Olg'a. Demak, olmadan kartoshkadan olinglar, kartoshkadan. Xullas, videoga like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Tushunarlimi?